Hammamiz ham yo'l-transport hodisasi haqida eshitganimizda bir seskanib ketamiz. Nomi ham, oqibati ham ayanchli ko'rinadigan bunday holatlarda transport ichidagi insonlar omonmikin degan xayol o'tadi. Afsuski, joriy yilning 12-yanvar kuni Namangan viloyati Norin tumanida sodir bo'lgan mudhish holatda bir navqiron yigit vafot etdi. E'tiborni tortadigan jihat esa avtotransport vositasi o'g'irlangan ekan. Norin tumanida yashovchi 18 yoshli yigit tuman xalq ta'limi binosi tashqarisida qarovsiz qoldirilgan Matiz rusumli avtomashinani olib qochib, Tegirmonbosh mahallasi hududiga kelganda ikki tanishini ko'rib qoladi. Ular ham mashinaga o'tiradilar. Avtomashina yuqori tezlikda haydalishi oqibatida Mirsultonchek Haqilobod avtomobil yo'li yoqasidagi temir simyog'ochga borib urilgan. Buning natijasida yo'lovchilardan biri og'ir jarohat olgan, ikkinchisi esa afsuski ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramay shifoxonada vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan Norin tuman ichki ishlar bo'limi huzurida tergov bo'linmasi tomonidan jinoyat kodeksi 266 moddasi 2 qismi va 267 moddasi 1 qismidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumonlanuvchi shaxs 221 moddasi tartibida ushlangan. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Yonimda 2 nafar bola bor edi. Qaytib kelayotganimizda xavfli burilishda mashina boshqaruvni yo'qotib qo'ydim. Qilgan ishimdan pushaymonman. O'zim tengqur bolalarga ruxsatsiz mashina minishni ro'ya ko'rmayman. Endi pushaymonlar, afsus nadomatlar foydasiz. Bu yigitning hurmacha qilig'i bir insonning avtomashinasini siz tasvirda ko'rib turgan holatga soldi. Undan ham ayanchlisi, oliygohning 4-chi kursida o'qiyotgan, kelajakdan orzu-umidlari ko'p bo'lgan bir yigitning umriga zomin bo'ldi. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar.